Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu yilda tug'ilgan odamlarga jur'at, dov yuraklik xos. Bular chuqur fikrlovchi va iste'dodli shaxslardir. Mehnatsevar va o'z ishlariga jon dillari bilan berilishadi. Qurbilari yetmasa ham, har qanday majburiyatni bajarishga kirishadi. Mabodo muvaffaqiyatsizlikka uchrassa, dillari juda ham siyoh bo'ladi. Nima o'ylasalar shuni ro'y-rost gapiradilar. Bu esa ko'pincha ularning haddan tashqari to'g'ri so'zligidan o'zini chetga tortuvchilar bilan to'qnashuvga olib boradi. Savlat to'kib yurishni yaxshi ko'rishadi. Yon atrofdagilar e'tibor berishi uchun did bilan kiyinadilar. Ammo aslini olganda, ular o'zlariga zarar yetkazishlariga qaramay mutaassibdirlar. Ayni paytda qilayotgan ishlarining mohiyatini yaxshi bilishadi. O'zlariga bino qo'yishlarining sababi ham shunda. Haqiqatdan ham ko'pincha haq bo'lib chiqishadi. Aql zakovatlari tevarak atrofdagi odamlarda ularga nisbatan qiziqish uyg'otadi. Biroq ularning ko'pchiligi maqtanchoqligi bilan darrov ixlosni qaytaradi. Qo'lidan keladigan ishdan ko'ra ko'proq gapiradilar. Aksariyat hollarda ishqiy dilkashliklariga nisbatan ko'proq yoqimli qiyofalari bilan ko'zga tashlanishadi. Ba'zan dangasalikka moyillik bildirishadi. Lekin aslida ularning faol bo'lishi uchun hamma asos bor. Pul ularga o'z-o'zidan kelavermaydi. O'zini ta'minlashi uchun ishlashi lozim. Agar ular qat'iyat ko'rsatib, o'z dangasaliklarini yenga olsalar, mol dunyo bilan ta'minlanishadi. Ammo ular mabodo dangasalik u orzu xayollariga berilishni o'zlariga ep ko'rsalar, bu ularning xonavayron bo'lishlariga, obro'-e'tiborlarini yo'qotishlariga, boshlagan hamma ishlarini kuchga chiqarishlariga olib keladi. Ishq-muhabbat bobida hayotlari ancha mashaqqatli kechadi. Sevgan kishilarini qo'lga olmoq va qo'ldan chiqarmaslik uchun ko'pdan-ko'p kuch-g'ayrat sarflashadi. Ular kambag'allikdan boylikkacha bo'lgan yo'lni bosib o'tishadi.